assalomu alaykum ayol kundaligi kanaliga xush kelibsiz barchangizni o'z kanalimda ko'rib turganimdan juda judayam xursandman bugun biz siz bilan judayam tayyorlanishi oson hamda mayin kojlari judayam yumshoq bo'lib tayyor bo'ladigan tort tayyorlaymiz tortimizni bemalol katta patnasga yig'inlarga tayyorlab borsak bo'ladi sizni ko'pchilikni oldida uyaltirib qo'ymaydigan to'rtlardan birini tayyorlaymiz marhamat videomni ko'ring videom sizga foydali bo'ladi degan umiddaman bismillahi rohmanir rohiym ishimizni boshlaymiz man yigirma sakkiz santimetrli dumaloq qolipda ishlayman va ikki xil oq va qora korj pishirib olaman har bitta korjimga bir xil masalliq ishlataman faqat qora rangli korjga kakaoda farqi bo'ladi xolos idishimizga to'rt dona tuxumni tuxum avvaldan yuvib quritilgan bo'lishi kerak to'rt dona tuxumni oq sarig'i bilan solamizda va shakar ko'p solmaymiz ikki uch osh qoshiqda shakar solsak yetadi solamizda mikserda yaxshilab mikserlab olishimiz kerak tuxumli massamiz xuddi mana shunday bo'lib ko'pirib chiqqandan keyin endi biz bunga quyultirilgan sut solamiz ya'ni гуshеный moloko to'rt osh qoshiq solsak yetadi va undan keyin ikki osh qoshiqda pista yog'i solamiz agar pista yog'i bo'lmasa o'rniga eritib sovutilgan margarin ishlatamiz margarinni ham xuddi shunaqa ikki osh qoshiqda solamiz va hammasini aralashtirib bo'lganimizdan keyin unimizni elashni boshlaymiz bu yog'iga mikser ishlatmaymiz faqat vinchikda. разрыхлител hammasini solib ormaymiz yarmini qora rangli ko'rishimizga olib qo'yishimiz kerak bir paket разрыхлителni ikki xil ko'rishimizga ajratib bir xil bo'lib olishimiz kerak 250 yuz un ishlatdim mana endi hammasini aralashtirib bo'lganimizdan xuddi mana shunaqangi holatga kelish kerak agar bundan suyuq yoki bundan quyuq bo'lib ketadigan bo'lsa ko'rishimiz yumshoq bo'lib chiqmaydi Uh, suyuq bo'lib qolsa ozgincha un elasak bo'ladi agar mabodo quyuq bo'lib qolsa xamirimiz bunga pista yog' sol bo'ladi va aralashtirib aralashtir korjimizni pishirib olsak bo'ladi pergament solingan qolipga korjimizni solganimizdan keyin avvaldan qizdirilgan bir yuz sakson darajali duxovkamizda de pishirib olamiz uh, bir yuz oltmish bir yuz yetmish darajada pishirishimiz kerak uh, darajamiz juda judayam baland bo'lishi kerak emas o'rtachadan salgina pastroq darajada pishirib olishimiz kerak ikkinchi korjimizni ham xuddi shunaqa qilib pishirib olamiz masalig'ini hech narsasiga o'zgartirish kiritmaymiz faqatgina unimizda ozgincha farq bo'ladi ya'ni uch osh qoshiq unni olamiz o'rniga uch osh qoshiq kakao qo'shamiz bo'ldi darajasida ham boshqa narsasida ham hech narsasiga tegmaymiz ya'ni o'sha o'sha bo'ladi korjlarimizni duxovkaga qo'yganimizdan keyin orasiga krem tayyorlashni boshlaymiz man do'konni qaymog'idan foydalandim ko'rganinglardek o'ttiz sakkiz foizli do'konni qaymog'i lekin quyuq bo'lishi juda yam qiyin bo'ldi iloji bo'lsa uy qaymog'idan foydalanganinglar yaxshi yoki bo'lmasam oddiy маслиniy krem yoki bo'lmasam zavarnoy kremdan foydalansanglar ham juda judayam yaxshi bo'ladi kojlarimiz mana ikkalasi ham pishib chiqdi endi buni chetlarini kesib olamiz bir xil qilib va ustini ishib qolgan joyini kesib chiqishimiz kerak ya'ni kojimiz har tomonlama imkon qadar bir xil bo'lishi kerak endi har bitta ham bir xil qilib mana ikkiga bo'lib olamiz kojlarimiz mana ko'rib turganingizdek juda judayam yumshoq va mayin bo'lib pishib chiqqan endi kojlarimizni orasiga krem surishni boshlaymiz esimizdan chiqishi kerak emas kojlarimizga propitka qilishimiz shart oddiygina e, o'sha ishlatgan сгущенный malakoyimizga ozgincha suv aralashtiramizda o'shandan foydalansak ham bo'ladi bir osh qoshiq сгуенный molokoga bir choy qoshiqda qaynab sovutilgan suv qo'shdim shundan foydalandim birin ketan hamma kojlarimizni qo'yib chiqdim hammasini ko'rsatganim yo'q to'g'risi chunki har doim ko'rsatgan videoyim bo'lganligi uchun krem surgan joylarimni ko'rsatib o'tmadim chunki videoyim judayam cho'zilib ketarkan krem surib bo'lganimizdan keyin gə ustilariga ham xuddi shu kremni suramizda endi buni холодильникka qo'yib qo'yamiz bir yo ikki soat turishi kerak mana chetidan chiqqan xamirlarimizni ham blenderdan chiqarib maydalab oldim birankatam oq qorasini birgalashib mana um, blenderdan maydalab olganman ajratmasdan tortni bezatish bu xohishga ko'ra albatta man o'zimizni oilamizga mosroq qilib tort bezataman har doim chunki juda judayam kremli qilib bezatadigan bo'lsam uydagilarimiz yemaydi ajratib tashlaydi oddiy yer yong'og'i postidan mana ko'rib turganingizdek ajratib oldimda yer yong'oqqa ikki osh qoshiqda вареный sгуshенka ya'ni quyuq sgуshenka qo'shib aralashtirib oldim va ustiga surib chiqaman siz e, ko'nglingizga yoqqancha ustini bezatsangiz bo'ladi mana endi qoshiq um, bilan tekislab e, tekislab chiroyli qilib chiqamiz mana siz agar shu tortni pishirsangiz yoki pishirmoqchi bo'lsangiz ustini qanaqa qilib bezatishni rejalashtirganingiz ham iloji bo'lsa kommentariyada yozib qoldirsangiz juda ham xursand bo'laman mana yaxlatilgan shotutdan foydalandim va ustiga kокоsovый strushkalarni ham sepdim mana ko'rib turganingizdek e, oradan bir soat o'tgandan keyin kesdim mana kesilgan holat hozir kanalga qo'yilib borilayotgan retseptlar hammasi sinalgan retseptlar bemalol e, to'ylarda yig'inlarda tayyorlasangiz bo'ladi chunki ba'zi bir retseptlarni birinchi marta qilgan bo'lsam agar bizniki o'zimiznikilarga yoqmasa shu retseptlarni kanalga ham qo'ymayman ko'pincha shu sababdan agar kattaroq patnensda tayyorlamoqchi bo'lsangiz masallig'ini ko'paytirib ya'ni ikki baravarga ko'paytirib tayyorlashingizga to'g'ri keladi chunki bu masalliq kichkina qolipdi masalliq shu sababdan agar hech narsasiga o'zgartirish kiritmasdan tayyorlaydigan bo'lsangiz inshaalloh xuddi shunaqa mayin va yumshoqqina bo'lib chiqadi sizga ham yoqadi degan umiddaman videoyim shuning bilan o'z nihoyasiga yetdi siz bilan kelasi videolarimizda yana ko'rishgunimizcha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh